أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد hürmetli savaşdaşlar biz bugün Şeyh Abdulvahab Xallaf'ınki Al-Musulul Fiqh namlı kitabını başlamakçı. Dersimizni başlaştan ilgili biz Usulul Fiqh'ninki payda oluş ahvali ve biz ötken taraqqiyat jarayoni to'g'riliq qisqagina tushundirish bergandan keyin darsimizni davomlashtiramiz. Endi ulamolar usulul fiqhninki taraqqiy qilish va biz o'tgan bosqichlarini cho'ng jihatdan 3 nuqtaga, kengaysak 4, xulosa 3 nuqtaga qanday qilib yakunlaydi. Birinchisi at-ta'sis va tadvin davri. Usulul fiqhninki at-ta'sis va tadvin davri. İkincisi at-tavajjuhat al-kalamiyya fi usulul fiqh. Yani usulul fiqhdagi ilmi kalamning ko'rsatgan ta'sir ko'rsatgan davr. Yani usulul fiqh bilan ilmi kalamninki indimajlashgan, birlashgan davri. Üçüncüsü yani at-tajdid fi usulul fiqh. Usulul fiqhda yangilik paydo qilish yoki usulul fiqhni yangilash davri deb cho'ng jihatdan 3 davrni 5ni o'tkazgan. Ham bu 3 davrda bo'lgan qadam bosqichlar 4 qadam bosqichlar. Birinchisi Peygamber aleyhissalatu vesselam'nınki davridan tatib İmam Şafii'ninki davrining oldidagi vaqtgacha, yani İmam Şafii kelganga qadarki usulul fiqhninki Peygamber sallallohu davrida ijtihad va qonun chiqarish qatorliq taraflardagi nimalari alomat belgilari. Hammalar bilamiz, diniy hozirgi diniy va yoki qurol xarakteridagi pallarning hech qaysisi Peygamber aleyhissalomning davrida ilmiy shaklda yoki bir fan sifatida o'tirib kelgan emas. Şunun qatorida usulul fiqhmi Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın davrida yarqin bir o'tirg'i chiqqan narsa emas. Yoki sahobalar usulul fiqh o'qiymiz degandek bir kitobni ko'tarib o'qigan ahvolmi yo'q. Yoki maxsus sahobalar birisi bilan usulul fiqh sohasida bir majlis qurib yoki ilmiy suhbat o'rinlarini qurib o'rgangan ahvolmi yo'q. Balki Resulullah'ın hayatida meyli Resulullah bizge Allah tarafından olib kelgan Qur'oni Karim din ilingan qonun ahkamlarning tatbiq qilinish hukmining yurgizilish ahvolida bo'lsin yoki Qur'oni Karimninki izohat hisoblanadigan hadisninki tatbiq qilinish ahkam ilinish ahvoli bo'lsin, har ikkalasida usulul fiqhninki muayyan ifoda mudaliq muayyanlashgan o'tirg'i chiqqan muayyan bir nuqtasi yo'q. Ammo Qur'on va hadisdan tushuncha elish va tushunish, tatbiqlash ahvollarida usulul fiqhninki ma'lum darajada malamihlar bo'ladi. Dal mavu usulul fiqhninki birinchi paydo bo'lishga sabab bo'lgan bir qadam bosqichi. İkincisi İmam Şafii'nin kingi davridagi, yani İmam Şafii rahimahulloh dunyoga kelib, usulul fiqh xuddi boshqa fanlar shu vaqtning o'zida yezilishga boshlagandek usulul fiqhmi İmam Şafii tarafdan, aksar ulamolarningki ko'z qarashi bo'yicha İmam Şafii tarafdan yezilib, xotirlanib, to'planib, ilmiy shaklga qanday qilishga kirishga boshlagan davr. Bu ikkinchi davr bo'ldi. Uchinchi davr usulul fiqhninki ilmi kalam bilan qanday qilgan, indimajlashgan, birlashgan holat davri bo'ldi. Dördüncü davr usulul fiqhninki tajdidlangan, yani yangilangan, usulul fiqh isloh qilingan bir davr bo'ldi. Endi bu davriningki Peygamber aleyhissalatu vesselam'ning davridagi ahvollarga nazar tashlasak, hammalar bilasizlar, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ga iqro degan kalima tushgandan tortib islomning asosiy qonun manbasi Qur'oni Karim bo'lib kelgan. Musulmonlar o'zininki diniy ishlarida, ijtimoiy ishlarida, oilaviy aloqa ishlarida, davlat aloqalari ishlarida yuz bergan hodisa voqealiklarda mayli Peygamber aleyhissalom bilan Peygamber aleyhissalom o'zi iftidoan yo'l qo'ygan ahkamlar bo'lsin yoki bergan bayatni degandek yuz bergan hodisalar munosabati bilan o'tirib qolgan ahkamlar bo'lsin yoki so'ralgan savollarga nisbatan berilgan ahkamlar bo'lsin, buning birinchi manbasi Qur'on. Birinchi manbasi Qur'on. Ammo birinchi manbasi Qur'on bo'lgan bilan Qur'ondagi shu ahkamlarni bir taraf qilgan. Shu jamiyatni o'ngishgan, masalan, intizomlashtirgan, ma'lum bir qoida, tuzum, qonunlar bilan intizomlashtirgan shu qoida, qonun, ahkamlarning ichida Allah nurg'un alomat, belga, ishoratlarni qo'yib qo'ygan. Amaliyotda Qur'oni Karim musulmonlar o'zining iymoni bilan qabul qilmasa imonning ajrab ketadigan bir xil hissiyat bilan qabul qilgan kitob. Masalalar keskin hal qilinadi.
Bo'lmadi. Aq, qara. Mashta mangadi. Ammo Qur'oni Karim mashta holatda turib ahkamlarni illatsiz yoki ahkamlarga sabab ko'rsatmasdan o'tirib qo'ymasdan butun o'tirib qo'ygan ahkamlarning hammasida bir xil qoida, ya'ni hukm chiqarishning qoidalariga ishorat qilib qo'yib, belgi qilib qo'yibmadi. Biz bayatdan degan usul fiqhninki hozirga qadar qadam besib kelgan 4 davriningki birinchisiga malamih degan emas. Malamih deganimiz dalil mushuni Qur'oni Karimdagi va o'z vaqtdagi hadislardagi ahkamlar yo'lga qo'yilib, shu yo'lga qo'yilgan ahkamlardagi hukm chiqarishning qonun, prinsip, usullariga munosabatlik bir xil nimalarni yuchuqlamani qilgan vaqtda bizni sen bundan keyin shu Qur'oni Karimdan dalil topamagan, hadisdan dalil topamagan yerlaringda yoki mush xarakter jihatda shu Qur'ondagi oyat tushgan shu ahkamga o'xshaydigan masalalarda yoki ahvollarda mushu buncha olsang bo'ladi, mushnunga o'xshash hukm chiqarsang bo'ladi degandek bir xil yo'llarni, yuchuqlarni, bir xil belgi alomat ishoratlarni bizga qo'yib qo'ygan. Masalan, misollarni kelsak, Qur'oni Karimda Alloh haroq masalasida innamal khamru wal maysir wal ansab wal azlam rijsun min amalish shayton fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. آياتنا عموما حالتك قرصق haraqning harom qilinishiga oyatda ko'rsatgan sabab o'zaro haroq ichgandan keyin odam xudini yo'qotib, aqlni yo'qotgandan keyin o'zaro uni tillab soladigan, buni urib soladigan, buni hujum qilib soladigan, buni aziyat berib soladigan ahvollar orqali kishilarning o'rtada adovat, o'chmanlik, to'qinish yuz berishning oldini olish uchun haroq harom dedi. Ana o'ganda xulosalasak, Qur'oni Karimning mush oyatida haroqning haromligiga, haroqning mas qilish, ya'ni arabcha al-iskar degan bir sababni illat qilib qo'yib ketdi Qur'oni Karim. Asli Qur'oni Karim buni demisin bo'ladi. Ya'ni bu Qur'oni Karimning sohibi bo'lgan Alloh mutlaq hokimiyatlikka ega. Musulmon bo'lish sifati bilan Allohningki har qanday ahkomini mutlaq qana qilishga qabul qilish kerak. Qanaqdir Alloh o'zining harom qilganlik sababini bizga deb berish hech qanday majburiyati yo'q. Biz sallamna va ta'ala deymiz, ammo mushada Alloh haroqning harom qilinish sababini bayon qilyapti. Bu bir misol. Undan boshqa Qul innama harrama robbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighayri al haqq أن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Endi Allah ma oyatda favohishning oshkora, yushurinisni, gunohni, bag'iyni, zulmni masalan, Allohga shirk keltirishni, bularning hammani cheklashning sababi chunki ma cheklangan ishlar gunohni o'z ichiga olgan yoki zulmni o'z ichiga olgan yoki shirkni o'z ichiga olgan yoki Allohga bilmay turib Allohning nomidan so'zlashni o'z ichiga olgan degandek, harom qilingan haromliklarning sababini belli qo'shib bayon qilyapti. Xuddi bu yerda Alloh bizga shunday bir belgi bermoqchiki, mushu xarakterdagi narsalar harom degandek, iskor xarakterdagi narsa, mas qilish xarakteri bor narsa harom degandek, gunohni o'z ichiga olgan narsa harom degandek, zulmni o'z ichiga olgan ish harom degandek, Allohga o'zi bilmay turib bir narsani deyish Alloh nomidan harom degandek bir xil bizga ishorat qilyapti. Ya'ni hozir muayyan mush oyat tilg'ilingan muayyan juz'iyatdan boshqa mush xil xarakter juz'iyat olib qolsa, o'xshash harom qilsanglar bo'ladi degandek bir xil bizga belgi beryapti. Undan boshqa Alloh Qur'oni Karimda bir narsaning halol haromligiga masalih, ashundan chiqadigan foyda ziyonni selishtirib, bunda harom qilgan ahvollarmi bor. Masalan, yas'alunaka anil khamr wal maysir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Foydasimi bor, zinim bor. Ammo zini foydasi nima ig'ir. Demakki, xuddi bu yerda biz deyotgandekki, agar bir ishningki foyda zini selishtirgan vaqtida foyda zinda tangpongsizlik ko'rilsa, albatta shuni qarab turib ish tutsanglar bo'ladi degandek bir xil yuchuqlarni beryapti masalan bu yerdan. Demak, garchi Rasulullohning davrida, payg'ambar alayhisolamning davrida mutlaq hukm sohibi, mutlaq hukm manbasi Qur'oni Karim bo'lsa-mu, Qur'oni Karimda
Aşu keltirilgan ahkamlarning ichida bir xil nimalarni beryapti? Yani ishoratlarni beryapti. Bir masalaga hukm keladi, shu masalaning ma'lum xarakterini yoki shu masalaninki ma'lum bir sifat, illat, sababini bizga ko'rsatib turib, mushu sababdan harom bo'ldi. Mushu sababdan ma'u xato, mushu sababdan ma'u cheklangan degandek bizga qanaq bo'tadi, deb beryapti. Buning o'zi bizga nimani tuyg'uradi? Bir xil endi sizlar mushu xarakterdagi narsalarga shu bo'yicha hukm yurgizsanglar bo'ladi degandek ishorat shumi u. Mushuning o'zi, garchi men bayatni dedim, sahobalarning davrida, ya'ni Rasulullohning davrida hech kim Qur'onning ahkomlarini ilish uchun qanday qilmasimi, usulul fiqh o'rganmasimi, ya'ni usulul fiqh degan bir fan oshkor o'tirib chiqmagan bo'lsa-mu, lekin zimnan Qur'onning ichida buning uruqchisi bor. Ya'ni buning nisbatan bir yo'l bor. Buning nisbatan bir ish bor Qur'onda. Masalan, Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hayotidagi davrdagi Rasulullohning ijtihodiy ahvollariga qarab boqaylik. Hammalarga ma'lum Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hayotida tutgan yo'li vahiy va ijtihodni teng o'z ichiga olgan ahvollar bor. Buni Payg'ambar alayhisolamning sunnatlarini xabar odamlarga ortiq tushuntirish hojatsiz. Rasululloh nurg'un ishlarda ijtihod bilan qilgan. Ijtihod qilsa shu Qur'on, Alloh vahiy qilgan Qur'on va ilhom qilgan hadislarning ruhi bilan ijtihod qiladi. Ve vahiy bilan qanday qiladi? Tasarrufat yurgizdi. Rasulullohning hayoti ijtihod va vahiy bilan mangdi. Ijtihod xato bo'lib qolsa, Alloh tomonidan to'g'rilanadi. Nurg'un voqeliklarda to'g'rilangandak. To'g'rilangandan keyin umum vahiy sifatida xotirlanadi. Agar ijtihodi to'g'ri bo'lib qolsa, xolos shariat tomonidan sukut qilinadi. Rasulullohning shu ijtihodatining Allah tarafından sükut kılıngan muamelede kabul kılınganlıkka aşı ijtihadatınınki vahiy sübütege kirdiğanlıkının nemesi yolu. Her halde biz demekçi ki Resulullah'ın hayatında mı? Resulullah'ın özü nurgun işlerde ijtihad kılgan. Əməliyyatı Resulullah'ın nispeten asmanның işke takak emasdi. Vahiy davam düşüp turvatıdı. Her daim ayetler düşüp turvatıdı. Her daim hadisle Allah'ınki İlham bilen Cibrail aleyhisselam'ınki akiliş bilen hadisler sözlünüp turvatıdı. Lekin şundaq turuqluğun Resulullah'ınki bazı işlerde ijtihad kılganlıqının özü. Yani bizge bir nersini de turdu ki şeriatta ijtihadning ishki nima uchoq. Yani ijtihad qilishing kerak. Chunki ma shariat ilgirki payg'ambarlarningki, ilgirki ummatning shariatiga o'xshamaydigan bir shariat. Ilgirki payg'ambarlarning shariati ma'lum doiralar cheklangan bo'lsa, ma'lum ummatlar cheklangan bo'lsa, ma'lum vaqtlar cheklangan bo'lsa, ummati Muhammadiyya kelgan ma shariat vaqt jihati qiyomatga qadar ummat jihatda rahmatan lil alamin, millat ayırmaydı, rayon ayırmaydı. Bütün dünyaya umumiylik keltirilgan shariat o'g'achqa, ma shariatning xarakteri osmondan har doim chuptumagan, chuplam tugaydigan payg'ambar dunyodan kelsa vahiyning ishga taqildigan bo'g'achqa ma shariatning xarakteri chuqum ijtihodning yo'li echilishi kerak degandek bir narsani bizga bayatdan Qur'oni Karimda keltirilgan ahkam oyatlari va Rasulullohning hayotidagi nimalar ijtihodiy masalalarmi bizga shuni ishorat qildi. Undan boshqa sahobalarmi Rasululloh hayot vaqtida ma'lum prinsiplar asosida qanaqan ahvollar va ijtihod qilgan ahvollar va masalan mushu payg'ambar alayhisolamning qilgan ijtihodlaridan bir misol ko'rsatsak bir ayol Rasulullohdan dadasining haj qilishi haqida so'rab keldi. Dadam yashinib qolgan bu edi. Endi hozir haj qilay desa, masalan tuguning ustida o'tirolmaydi. O'zi berib haj qilish imkoniyati texi yo'q. Qana qiladi? Men dadamning o'rnida haj qilsam, dadamdan ado bo'laman degandan keyin Rasululloh shariatning sohibi bo'ladi. Davasi bo'ldi. Unda demadi. Nima dedi? Mushu masalaga bergan javobida Rasululloh qiyosni ishlatdi va illat bayon qildi. Dediki, albatta bo'ladi. Dadamning ustida qarz bo'lib qolsa, ado qilsang, sen ado qilsang, kupay qilamdi qilmamdi? Qiladi. Ana shu hava Allohning qarzi taqimi haqqo. Bunda qilib taqimi haqqo deb iqtisodiy muomaladagi qarzlarni bunda ibodatiy muomaladagi manda ishlarga qana qilib qiyos qilib, sababni bayon qilib javob berdi. Mushu qiyos qilib, sababni bayon qilib javob berganligining o'zi bizga bir nima bilan deyotadiki, qiyos qilsang bo'ladi. Ta'lil ahkamlarni illat tepilgan o'rinlarda ahkamlar tepilsa bo'ladi degan bir xil ishorat berayotgandek. Bu bir misol masalan. Undan boshqa ba'zi ahvollarda
Rasulullah'ın özünün hadislerinde hayatda yüz bergen ahvallar bizge ahkamlarınki, yani örüpke asaslangan yoki ma'lum bir maqasid noqtasida yo'l qo'yilgan hukmlarninki shu örüpning o'zgarishi yoki vaqtning o'zgarishi yoki shu maqsadninki hal bo'lish, hal bo'lmasligiga qarab turib o'zgaradiganligini qana qilyotidi, ishorat qilib beryotidi. Masalan, Payg'ambar alayhisalom qurbonlikninki go'shini 3 kundan ortiq yeyishdan cheklagan, saqlashdan cheklagan. Undan keyincha, ma'lum vaqt o'tgandan keyin buningga izni qilib, men sizlarni ilgari qurbonlikning go'shini 3 kundan ortiq saqlab yeyishni cheklagan edim. Nimishqa? Elchilar yuzidan Madinaga tarafdan elchilar keldi. O vaqtda hozirgidek mehmon saroylar bo'lmagandan keyin qana qilgan gap, shu atrofdagi kishilar ta'minlamasa ular qiladigan gap. Shu tufaylidan, uning vaqtda davlatning iqtisodi yo'q. Shu tufaylidan men sizlarga unda qilgan. Endi hozir kengayishdi. Vaqt o'zgardi hozir. Sharoit bor, sizlar qanaqa son saqlab yetsanglar bo'ladi. Bumi Rasulullah'ningki vaqtning o'zgarishiga ergishib ahkamni o'zgartgani. Hadisning o'zi Rasululloh sababni bayon qildi. Qanaq turg'ini mansux deguvchilarga nisbatan sabab ularning mansux degan da'vosini rad qiladi. Undan boshqa Rasululloh burun qabrini ziyorat qilishni to'sgan masalan. Keyincha endi ziyorat qilsanglar bo'ladi, o'limni aslatadi. Sabab ilgari dahi sahobalarningki küfrga bo'lgan, buddistga bo'lgan shirk aqidaga nisbatan davri yaqin bo'lgancha g'ayri ahvollarning yuz berib qolishini yoki aqidasining buzilib ketishidan ansirab Rasululloh to'sgan. Keyin ular mustahkamlanib, aqidasi pokizlanib, saf aqida ularning vujudiga singib bo'lgandan keyin xolos, endi qanaqa qilsanglar bo'ladi? Ziyorat qilsanglar bo'ladi. Buni mayadimi? Vaqtning o'tishi, ahvolning o'zgarishiga qarab turib ba'zi ahkamlar o'zgaradi ularning hayotida. Mushuni o'z bizga bir narsani aytadiki, bir yo'l var demekçi. Yani ahkamlarınki özgürlükçü bir yol var demekçi. Ondan başka yukarıda keltirgen 3 misal Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın devredeki Resulullah'ın qilgan ijtihatlarınki. Yani mana shu vaqtda ahkamni Qur'on hadisdan boshqa o'rinda nima alaqi qiyos yo'llari bilan masalan bizga nisbatan ishorat shaklda olgan misollar masalan. Ondan boshqa sahobalarninki ijtihatlari naytga beklar ko'p hamda. Mesela bir hadisda Abdullah ibn Amr ibn As rivayet qilib deydi, Payg'ambar alayhisalomga 2 ta da'vogar keldi deydi. Degandan keyin Payg'ambar alayhisalom amri mashqisini o'tirsa sen hukm chiqar. Ya Rasululloh, o'zri mendan avlo buningga shunda bo'lsinmi? Rasulullohning javoban shunda bo'lsinmi hukm chiqar. Agar hukm chiqarsa menga nima ishlaydi? Sen hukm qilsang, Rasulullohning gibi diqqat qilinglar. Hukm qilib to'g'ri hukm chiqarsan, sana 10 hasanat. Xato hukm chiqarsan 1 hasanat deydi. Xatolatsan 1 hasanat. Mushning o'zi, o'ylab boqing Rasululloh hayotida saq turibdi, hayot. Ammo boshqalarning hukm chiqardi. Hukm chiqarib, to'g'rini qilsa 10 ajr, xatoni qilsa 1 ajr. Hammalarga ma'ruf qoida bor-ku. Mujtahid, ijtihad qilib, to'g'ri qilsa 2 ajr, xato qilsa 1 ajr. Bu to'g'risi hadis va ayrim. Ma ayrim hadis. Ama Rasulullah hayatida boshqalarning hukm qildigan va hukm qildirishni nisbatan prinsip belgilagan ahvol. Mushuni o'zlab nima desa, ijtihadning yo'lini Rasulullah qanaqalanib ochganlik. Bu yerda bir navi ijtihad qilish, ahkam, hukm chiqarish, masalaga nisbatan ishga chiqqanlik bo'ladi. Undan boshqa yana bir misol, Ali radhiyallohu anhuning qashiga Yamandan bir bilik odamlar keldi. Bu odamlar bunda bir voqelikni ko'tarib kelganlik. Yamanda bir o'rakka yo'lga tushib ketganda kishilar yo'lvasini ko'rish uchun, ya'ni shirmo yo'lvasmi, hammasi to'plashib, ittirishib, birinchisi kataka tushib ketgan. U tushib ketayotgan vaqtda yana birisini tortib billa tushib ketgan. U yana birini tortib tushib ketgan. Sonra u yana jami 4 odam oqoqini tushib ketganlik. Birinchi odam xolis, ikkinchi odamni birinchi odam so'raglik. Ikkinchi odam uchinchi odamni so'raglik. Üçüncü adam, 4. adamni so'raglik. Bularning hammani yo'lbars shu vaqtda o'ltirib yevatilgan. Bu masala Ali radhiyallohu anhuning qishiga ko'tarilib hukm chiqqan, buni deyt qanday bo'ldi degandan keyin birinchisiga 4dan 1. Chunki u shuning sababidan 3 odam oqoqini tushib ketdi. Uning faqat 4dan 1. 3ning qolgan 4da 3 deyti 3ga ketib qoldi degandan keyin. Chunki u shu tufaylidan 3 odam tugashdi. Ikkinchisi diyetning 3dan 1ni oldi. Üçüncüsü diyetinin yarımını alırdı. Dördüncüsü tuluk. Dördüncüsü hiç kandak bir günahımdı. Ya başkalarını söyletmek kirmidi. Üze söylediğim kırketti. Matköylerin tuluk diyet kilodu deyip hüküm çıkardı.
Andikin diyetlerini şu etrafqa, o'rakning atrofiga yig'ilib olgan kishilarningki oxirat jamiyatiga Ali radhiyallohu anhu qana qildi, hukm qildi. Bu ahvol Ali radhiyallohu anhuga ko'tarilgandan keyin huwa kama qol. Rasululloh bunda diqqat qilinglar. Ali radhiyallohu anhu chiqargan hukmni Rasulullohga berilgandan keyin Rasululloh huwa kama qol. Bu ish Ali degandek. Aminat Ali radhiyallohu anhu vahiy kelmaydi u. Ali radhiyallohu anhu Yemen'de o vaqtda. Surayda Rasululloh yo'q yaşida. Faqat o'zidagi bir xil ijtihodat, ya'ni dinning ruhi, maqsadini tushunib, shu bo'yicha sabab, shu jinoyatning sababi yoki shu savallikning sabablariga tatbiqlab turib chiqargan hukmda bu. Bu hukmni Rasululloh va kama qol deb javob berdi. Shunning o'zi Ali radhiyallohu anhuning ijtihodatini qana qilganlik tasdiqlaganlar. Xo'sh, biz yuqorida oyatdan ko'rdik. Oyatmi bizga ancha-muncha ijtihod qilishga yo'l beryotdi. Yo'llarni ochib beryotdi. Rasulullohning o'zining hayotida o'zi qilgan ijtihodlar bizga yo'lni ochib beryotdi. Sahobalarning qilgan ijtihodlarini Rasululloh tasdiqlash orqali bizga yo'l ochib beryotdi. Endi Rasululloh dunyodan ketgandan keyin bir tariqa avla ochildi. Ham amaliyat Rasululloh ketgandan keyinki sahobalarning hayotida biz hozir demek çoğun gapimizdanki delil topamamlik desa, Peygamber alayhisalom dunyodan ketgandan keyin kishilar Rasululloh bilan 23 yilni birga o'tkazgan yoki Rasulullohning hayotida Rasulullohga hamroh bo'lib Rasulullohning dinning ruhini o'rgangan sahobalar tarafga yuzlandi, fatvo so'radi. Sahobalarning ichidagi ilmli sahobalar kishilarga fatvo berib, bizga zo'r fiqhiy boylikdan birini qana qildi, qoldirib ketdi. Albatta bu sahabalarning fatvolarını İbn Abi Shayba, Abdurrazzaq Sanani, İmam Malik qatorliq ulamolar hammani ayrim kitob to'plaqliq masalan. Bu bizga cho'ng bir fiqhiy boylik masalan. Shu sahabalarningki umumiy fatvolarga nazar tashlab baqsaq, umumiy fatvolarga nazar tashlasak, sahabalarning fatvolarida teşri çıkırılgan ahkamlarının illetini bayan kılış ahvalları var. Sahabalar çıkargan ahkamları da. Sahabaların çıkargan ahkamları da umumyüzlük, icmaen kıyasını kullanılan ahvallar var. Sahabaların çıkargan fatva ahkamları da otomatik halatda özlüğüden kaidleşip kalgan bir prensip var. A sahabanın kaç kesimi şu boyunca, ma sahabanın kaç kesimi şu boyunca, A sahabanın kaç kesimi şu boyunca. Bir xil qiliblaşgan kaide. Ameliyat ulu okumagan. Usul fiqh okumaklık ular. Hükümlü teklifi ve bilmeklik ular. Okumusu mu, usul fiqh okumusu mu? Ularda tabii bir xil kaideleşken halet tabii şekillengende muşularning hammasi bizga shuni ishorat qilaydi-ki, usul fiqh Qur'on tushgan vaqtdan tortib shariatning ruhida bor. Gerçi sahabalar maxsus usul fiqhda bir fanni o'qimusimi, lekin usul fiqh oyatlarga yushirilgan. Hadislarga yushirilgan. Rasululloh buni hayotida tatbiqlash jarayonida bu qoidalar, bu prinsiplar sahabalarga singan. Sahabalarga singan bu qoida prinsiplar Rasululloh dunyodan ketgandan keyingi sahaba chiqargan ahkam va nimalarda, hukmlarda o'zini ko'rsatgan. Şoңlaşqa ondan keyinkiler, sahabalardan keyinki tabiinlarga kelgandan keyin bular sahabalarning hammasini o'xshash hukm chiqargan, masalan, qiliblaşgan qoida prinsiplarini yakunlab islom dunyosida ilmiychilik, ya'ni yeziqchilik to'planish boshlangan davrga kelgan vaqtda dal shu sahabalarning vujudidagi singan haliqi qoida prinsiplar ve ularning fatvolarida o'zini namoyon qilib turgan qoida prinsiplar, tabiinlar ulardan o'rgangan qoida prinsiplar kitob yuziga xotirlanib maydonga chiqqan. Endi sahobalar davrida hammalar bilasizlar, xotirlangan Qur'on, hadisni xotirlanmagan. Unda o'g'achqa tabiiy ularning davrida xotirlanmaslik kerak. Ammo ularning vujudidagi, men bayat deb o'tgandek, Qur'oni Karimdagi ahkomlardagi ba'zi bizga qo'yayotgan, ichib qo'yayotgan yo'l ishlar, ya'ni fatvo qilsang bo'ladi, ijtihod qilsang bo'ladi degandek. Rasulullohning fatvoalaridagi ishlatayotgan qiyoslar, masalan, bayon qilinayotgan ta'lil, masalan, illat bayon qilishlar, masalan, sahobalarning Rasulullohning hayotidagi qilgan ijtihodlari, Rasulullohning bularni to'g'ri deb
bularga to'g'ri tomosini besishi, Rasululloh dunyodan ketgandan keyingi sahobalarning umumyuzlik bergan fatvolardagi qiyos qo'llanmalari, hukmlarni illalash ahvoli, bir xil qoidalash ahvollarining hammasi bizga xulosalab shu davrda garchi o'tirg'i aniq qilib usul fiqh deb tom kitobdan birisi yoki ma'lum fan sifatlan maydonga chiqmasimi, ularning vujudida singan, ularning vujudida bor yushurun. Bu yushurun usul fiqhninki qoida prinsiplari ularning fatvolarida, ularning ahkomlarida andikin namoyon bo'lgan. Shundan keyin ulardan ilm olgan kimga tabiiylar, tabiiylardan ilm olgan kimga tabiiylar, yezib davrga kelgan vaqtda ilgirkilardan o'rgangan shu qoida prinsiplarni kitob qilib yezib maydonga chiqqan ahvollar bor. Endi usul fiqhning yezilish, ya'ni xotirlanish, boshlanish ahvoliga kelsak, pallaning xotirlanish ahvoli ilgari ig'zoki holat bir mezgil davom qilgan emas sahobalarning davrida va undan keyingi tabiinlarning davrida, hatto tabiiy tabiinlarning davridami asosan g'oliban shu talqin, ya'ni shafaviy, ya'ni ig'zoki holatda, masalan hatto hadis rivoyat qilinsin ig'zoki, ahkomlar bayon qilinsin ig'zoki, tafsirlar deyilsin ig'zoki, illohga Qur'onlar qanaqliq yezilib xotirlanib Osmon radhiyallohu anhu zamonida taqdiqlab, kuchilib taqdiqlab qolgan fanlarning hammasi ig'zoki holati davom qilgan. Endi Hijriyaning taxminan 2-asr, 1-asrning oxiri, 2-asrlar kelgan vaqtda butun fanlarning hammasi, masalan hadislar, sahobalarning fatvo ahkomlari, andikin tafsirlar va shunga shaxschilig'an paydo bo'lgan fanlarning hammasi kitob sifatida, fan sifatida bir-birlab xotirlanishga boshlagan. Dal mushu xotirlanishning qatorida usul fiqh o'zining o'rnini elib qana qilishga boshlangan, xotirlanishga boshlangan. Endi kimki davrga kelgan vaqtida mushu nusus, ya'ni Qur'oni Karim bilan hadisga muomala qilib, Qur'oni Karimni tushunish, hadisni tushunish uslub jihatda ikki xil yo'l shakllanib qolgan. Birisi ahli ra'i deb ataladigan yo'l, ya'ni ahli ijtihod degan gap, ya'ni ijtihod qiladigan. Yana birisi ahli hadis deb ataladigan yo'l. Ahli hadis deganimiz g'oliban Hijoz fuqarolarini ko'rsatadi. Masalan, bir masala haqida nas topolmasa, uni sukut qiladi. Fatvo olmaydi. Bularning eng beshi Sayyid Musayyab, andikin ahli ra'i deganimiz Iroq ahlini ko'rsatadi. Kufa masalan degandek. Bular ahkomlarning hammasini illatlaydi, masalan, illat tafosilat. Yani ma'nosi tushunishlik, muallal bo'lgan ahkomlarning hammasini bular illatini tortib chiqib, illatini muayyanlashtirib, shu illat topilgan o'rinlarda ahkomlarni yurgizadi. Mana shu vaqtda qiyos ishlatadi, ijtihod qiladi. Bularningki cho'ng peshvosi Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. Albatta, bundaqa Hijoz ahlining Hijoz ahli hadis dedik. Iroq ahli, Kufa ahli ra'i dedik. Bu gap g'oliban e'tiborlantirilgan gap. Albatta, Hijoz ahlining hammasi ahli hadis emas, balki Hijoz ahlining ichida ahli nima bor? Ra'im bor. Endi Iroq ahli desa hammasi Iroq ahliningki ahli ra'i emas. Ahli hadislar bor, lekin g'oliban sifatlan Hijoz ahli aksariyat ahli hadis. Bular shu 3 mazhabni asosan tashkil qiladi. Kufa ahli, Iroq ahli ra'i, ahli ijtihod degan gap. Ya'ni bular shu Hanafi mazhabini qana qiladi, tashkil qiladi. Ma'o usul fiqhninki yezilish, boshlanish, ani yezilgandan keyingi usul fiqh bu nisbatan tutgan yo'lninki ikkiga bo'linishimizsa ahvoli. Ondan keyin usul fiqhni tunjulab maydonga kelgan, mana shu vaqtda yezib maydonga kelgan, xotir qoldirgan, bizga yetib kelgan shaxs Imom Shofiy. Ko'pincha ulamolar shu yezib qoldirgan shaxs Imom Shofiy ekanligiga ko'pincha ulamolar ilmiy ittifoq. Ondan keyin mazhab saviyasida aytgan vaqtda usul fiqhninki yezib qoldirilish jihatda mazhab saviyasida aytgan vaqtimizda eng burun Şafii mazhabining usul fiqhidagi asarlari maydonga kelgan. Undan keyin Maliki mazhabiniki, undan keyin Ahnafninki, undan keyin Zohiriyninki ma'lum darajada maydonga kelib, keyin bir qitim o'lib bo'lib, Ibn Hazm bilan yana bir qitim tirilgan. Mushu bo'yicha davom qilgan. Hanafi mazhabda bu usul fiqh sohasida tunjulab asar yozgan, to'plagan kitob yozgan kishi Abu Bakr al-Jassas, ya'ni o'ziningki Al-Fusul
fil usul nomli kitobini yozgan. Ma kitob Hanafi mazhabidagi usul fiqh sohasidagi ko'zga ko'rinarlik martabaga ega kitob. Bu kitobda Shayx Abdur o'zining cho'ng imomlaridan, mazhab imomlaridagi Muhammad ibn Hasan Shaybani, uning shayxi Abdulbaq ibn Qani, Muhammad ibn Shuja' al-Thalji va undan boshqa Abi Ubaydninki G'aribul Hadis, Karaxiyninki kitoblari, undan boshqa Imom Shafiy rahimahullohning nurg'un ko'z qarashlarini aklab rad berish qatorliq mushu asosda tunjulab Hanafi mazhabida yozilgan kitob Al-Fusul fil Usul degan kitob. Ama unda desa Hanafi mazhab undan ilgari usul fiqh yo'q. Biz bayat deganda xuddi sahobalarning kallasida usul fiqh bor. Ularda tabiiy singishgan degandek Hanafi mazhab eng burun qo'llanganlar. Ammo kitob yozish masalasida o'sha Al-Fusul fil Usul degan kitob tunji qadimiy hisoblanadi, kitob hisoblanadi. Undan keyin ma'vandi shu kitob yozilish davridagi tunji kitob yozgan, undan keyin vaqtni o'tishiga ergashib ikki xil iqim paydo bo'lgan, masalan ahli ijtihod deb va bu sohadagi mazhablarningki tartibi kitob yozishdagi usul fiqhini tadbin qilishdagi tartibi Hanafi mazhabidagi tunji yozilgan kitobning ahvoli. Undan boshqa undan keyingi davrlarda, ya'ni taxminan Hijriyaninki 5-6 asrlari islom dunyosida ilmiychilik qattiq zarbaga uchragan, qattiq chekingan bir asr. Bu davrda butun fanlarning hammasi bir xil chekinish holatiga tushgan bo'lib, asosan ilgirgi turaslarga taqlid qilish, shu turaslarga bilan beqinish, yangilik yo'q bir davrni beshini o'tkazgan. Mushu usul fiqhi dal mushu davrda xuddi bu fanlarga o'xshashlar, mushu o'zining chekinish holatiga kelgan. Undan ilgari eng mushu Hijriyaning 4-asrlarida, 5-asrlarining boshlarida usul fiqhi xuddi boshqa fanlarga o'xshash eng gullangan davr bo'lgan. Undan keyin shu 5-asr, 6-asr, 2-asrda eng tuen holatga qana qilgan tushgan. Hatto shu holatga tushganki usul sahasida o'zi ijtihod qilishdan cheklaydigan, ijtihodning ishga taqiladigan, butunlay ilgirki turaslarga beqinadigan, ilgirkilarga taqlid qiladigan holat maydonga kelib, butun ijtihodning ishkiri qana qilgan, taqalgan. Ondan keyin Hijriyaning 7-asrga kelgan vaqtida mushu butun sohalarda yangilik, ya'ni tajdid abbirilgan, usul fiqhida tajdid abbirilgan 5-6-asrda bir xil taqlidchilik, qattiq jimish, chekinish holati bo'lgandan keyin ustoz ulamolarning ichidan nurg'un yangilikqa tava, islohotga tava ulamolar, masalan Ibn Taymiya degandek, Ibn Qayyim Jawziy degandek, Ibn Abdussalam degandek, Ibn Shahabuddin al-Qarafi degandek, Abu Ishaq Shotibi degandek, Zarkashi degandek, Shah Valiyulloh Dahlavi, Muhammad ibn Ali Shawkani qatorliq mushlar 7-asrdan tortib yangi kelgan ulamolar ma'ula ondan keyin ma pallani, xususan shu pallani usul fiqhini bor, usul fiqhini qaytadan yashatib, qaytadan isloh qilib ijtihodning ishkini mana biz ochimiz deb qana qilganlar ochqil. Albatta bu ijtihodning ishkini achish bulog'imi oson to'xtamagan. Chunki bir 2 asr atrofida taqilib ketgan, vujudiga singib ketgan ijtihod qilsak bo'lmaydi. Ilgirkilarga qana qilish kerak. Faqat taqlid qilishlardan o'timiz ijtihod qilmaymiz deganlarga nisbatan bu bir 2 asr davomlashgan ahvolni o'zgartirib, yana hozirga qadar ijtihodning ishkini bizga achib, i'maluz zihni kalla ishlatishga boshqalarni qiziqtirib, usul fiqhini isloh qilib, tajdid qilib, maydonga kelishga oz kuch sarf qilgan. Alloh biz va islom nomidan hammalarga rahmat qilsin, hammalarga yaxshi mukofotni bersin va shu vaqtning o'zida mush sohada tirishchilik ko'rsatgan ulamolarga ham rahmat qilsin. Demak, usul fiqhining paydo bo'lish, maydonga kelish ahvoli biz bayat degandek Rasulullohning davrida Qur'ondagi ahkomlarda usul fiqhiningki nimalar bor? Buzur urug'chilar bor. Rasulullohningki o'ziningki hayotida qilgan ijtihodatlari so'zlagan hadislarda bizga nisbatan bunga misollarni ko'rib to'la olamiz. Masalan, ondan keyin amaliyat o'ylab baqsak, Qur'oni Karim tushdi, Rasululloh ba Qur'oni Karim tushib turibdi masalan. Navozillar bo'lib qolsa, hadislar yuz berib qolsa, masalalar kelib qolsa, javob belgili osmon bor. Ya'ni osmondan javob keladi. Qur'on tushidi, hadis so'zlanadi. Hani Rasululloh dunyodan ketgandan keyin bu islom dunyosi kundan kunga kengayadi, chunki din biz bayat darsini oldida deb o'tganimizdek ma'lum rayon yoki ma'lum millatga qarashli din emas, butun dunyoga kengaydi. Adam avushu bilan o'xshamagan irq, o'xshamagan millat, o'xshamagan rayonlarning ko'payishi bilan o'xshamagan masalalar ko'payadi.
Rasululloh yoki Qur'on dinning asosiy kulliyat prinsip qismlarida garchi umumiylik tafsili bayon qilgan bo'lsa-mu, juz'iyat masalalarida nayt az tegish qiliqliq. Juz'iyat masalalariga asosan prinsip bayon qiliqliq, juz'iyat masalalarni xuddi mujtahidlarga o'zinglar bayon qilinglar, o'zinglar hal qilinglar degandek bir xil ishorat qiliqliq. Chunki juz'iyat masalalari doim yengilib turadi. Tugumaydi. Bir asrdan yana bir asrga almashib turadi. Bir rayon yana bir rayonga o'zgarib turadi. O'xshamaydi. Unda olganda buning tabiiyki qonuniyati, tabiiyki buning xarakteri xuddi biz bayon qilgandek bo'lishi tabiiy ahvol. Amaliyotda Allohning ilhomi bilan Rasulullohdan keyin sahobalar ijtihod qildi. Sahobalardan keyin tabiiylar ijtihod qildi. Tabiiylardan keyin ulamolar shunday har asr ta bugunga qadar ulamolarimiz shu o'zining zamoniga nisbatan ijtihod qilyotdi. Allah bizning ummatni xatolikqa bir akamaslikka va'da qilgan o'zining payg'ambarining tili bilan alhamdulillah ta hozirga qadar ulamolarimizdagi murabbiy ulamolar o'zining shu vazifasini ado qilyotdi. Demak, usulul fiqh shu Qur'oni Karim tushgan vaqtdan tortib usulul fiqhning buzuri bor. Sahobalarning vujudiga singan, sahobalardan keyin boshqalar olgan, undan keyin boshqalar olgan, toki tadvin davriga kelgan vaqtda amaliy bizga kitob bo'lib qanday qilgan oldimizga kelgan. Bu usulul fiqhningki umumiy ahvoli. Endi biz ma kitobni tanlab qilishimizning sababi usulul fiqhga boshqa kitoblarmi bor. Masalan, muasir al-Wajiz fi usulul fiqh va Shayx Abdul Karim Zaydanninki al-Wajiz fi usulul fiqh va Shayx Vahbat Zuhaylininki. Ammo shu kitoblarni tanlamay, ma kitobni tanlab qilishimizning sababi chunki biz hozir boshlamoqchi bo'lgan kitob cho'qim usulul fiqh sohasida burun savad yo'q, endi yangi qadam qo'yganlarga mos kelish kerak. Bu birinchidan. Ikkinchidan, usulul fiqh bizni turasqi yetaklab apiradigan, bizni Qur'onning ichiga akiradigan, hadisning ichiga akiradigan, buning uchun ahkomlarni suzib elishni bizga o'rgatadigan bir panel bilan biz chuqur usulul fiqh sohasida turasqi bog'lanishimiz kerak. Yani ikki masala bor. Birisi yangi o'quvchilarning saviyasiga mos kelish, yana birisi bizni turasqi apira olish. Biz kitoblarni uni ko'rib, buni ko'rib kitobni darslik qilib, maktabni darslik qilib, ichki ahvoliga qarab o'quvchilar ko'rsatgan ta'siriga qaragandan keyingi tajriba bizni mushu kitobga yetakildi. Ya'ni kitob Shayx Abdulvahhab Xallab tarafidan yozilgan kitob. Shayx Abdulvahhab Xallab o'z vaqtidagi ulamolarning guvohligi bilan usulul fiqhni o'ziga singdirgan, vujudiga singdirgan. Ondan keyin qalamidan usulul fiqh chiqqan shayxlarning birisi. Qandaqdir kitobdagi iboratlar, qo'llangan uslublari, keltirgan yozish uslublari yoki tushuntirish uslublari, misollar keltirish uslublari qandaqdir kitob yoki maktab yana bir kitobdan ko'chirib aynan shaklda akilingan shaklda emas. Bu birisi bir yangi bir uslub. Boshqa kitoblarning aksicha. Yana birisi kitob o'zi muasir kitob bo'lgan bilan turas uslubida. Ya'ni gerçi kitap muasir, lekin kitobning ichida tushuntirilayotgan mazmunlar usulul fiqhning asosiy gavdalik masalalari, parcha-purat qo'shimcha taraflarga kirmagan asosiy gavda masalalari. Ondan keyin tushuntirish uslubimi Hanafiy tariqati bo'yicha, bu inshaalloh kelagi darsda bu kitob yozish uslublarining ikki xilligini, biz bayatmizaligi, ittijoh ikki xilda emasmi? Endi kitob yozish uslubi uch xil bo'ldi. طريقة الشافعية يعني جمهور يعني طريقة الجمهور طريقة الحنفية يعني طريقة جماعات بين طريقتين من ذا الشكل ده اشخل أسلوب منك طريقة حنفية يعني كناب إتقى وقتا اشكي أسلوب من أطورنا جمهور ساكن بلدو لكن هر حال ده biz Hanefi mezhebinin usulul fıkhını okuş kütübümüzden Hanef Çin mesela maktabdan keyin turas kitaplarga o'tmoqchi bo'lsak, maktab bizni shotuluq rolini o'ynab, bizni shu yetkazallaydi degan yakunga kelganligimiz uchun tajribadan biz bu kitobni asos qilib qoldik. Kitobning yozish uslubi bo'lsin, tushuntirish uslubi bo'lsin, avtor asosiy mazmunni ching tutish. Qo'shimcha mazmunlarni yangi o'quvchilarga nisbatan qo'yib qo'yish uslubida mangan bo'lib, o'quvchilarning zehni chechilmay, asosiy masalalar o'quvchilarning kallasida bunda o'rnaydigan. Mandaq chiqqan vaqtda kitobni tugatgandan keyin o'quvchi usulul fiqh degan asli mandaq narsa ekan deydigan bir cho'ng jihatdagi usulul fiqhning ramkasini egallab oladigan bir xil holat bo'lg'achqa, shunga biz bu kitobni tanlagan. Endi kitobning umum o'rnatishiga kelsak, kitob cho'ng jihatdan o'zini 4 ga bo'lgan. Kitob cho'ng jihatdan o'zini 4 ga bo'lgan. Birinchi qismda adillatu shar'iyya, ya'ni shar'iy dalillar bunu bayon qiladi. Hamma bilamiz shar'iy dalillar 10 turlik
yoki 11 turlik. Kitobda 10 turlik bayon qilingan, Hanafiy bo'yicha boshqa kitoblarga olsak 11 turlik. Ahkam shar'iyya desak, hukm cho'ng jihatdan hukm taklifiy, hukm vod'iy deb ikkiga bo'linadi. Hukm taklifiy 5 ga bo'linadi jumhurning nazarida, Hanafiyning nazarida, Ahnafning nazarida 7 ga bo'linadi. Hukm vod'iy 3, kengaysak 5 ga boradi. Ondan keyin qavoid al-usuliyya tashri'iyya, ya'ni tashri'ga munosabatlik usul qoidalari. Yani şu Kur'an-ı Kerim'ninki hadislerden ahkam çıkışına münasebetlik usul kaideleri. Dördüncüsü el-kavaid el-usulü luguviyyen tılgı münasebetlik ama usul fıkıha bağlanıdığan, alakası olan, usul fıkıda biz kullanıdığan hatta til ölümaları mı bayıqyanmağan noktalarını, manasız kavaqda til ölümaları mı bizge təkidlemeydiğen noktalarını şu dördüncü kısım, yani üçüncü kısımda qanaqlımız tefsirli var. Anlağanda okuğuçumuz zihnimizni yığsak, bizning bu kitabımız çoğ cihetli netice bulundu tötke. Muşlu ismimizi tutup olaylı. Avval. Bunu biz inşallah her günlük dersimizde bir kısım tekrarlatmamız. El-adilla eş-şer'iyye. İkincisi el-ahkam eş-şer'iyye. Üçüncüsü el-kavaid el-usuliyye teşri'iyye. Teşri'iyye degeni tılgı münasebetlik emas. Fakat şu Kur'an, hadisden hüküm ilişki münasebetlik Kur'an hadisga xas ahvallar, xas qaideler. Buni tildan, grammatikin, balog'atdan topilmaydi. Al-qavoid, al-usuliyya lug'aviyya ki tilga munosabatlik, ya'ni grammatikdan chiqadi, balog'atdan chiqadi, ammo shuning ichidagi ahkam munosabatlik taraflar. Hatto biz grammatikaga balog'at o'qigan vaqtda bayqayanmagan yoki bayqasaqmi, munosabatlik tarafini o'ylayolmagan taraflarni biz nishada o'ylaymiz inshaalloh. Nog'anda to'kib bildigan bo'ldi ya. Birdan kelsak, al-adilla ash-shar'iyya cho'ng jihatdan 10 bilimiz. Ya'ni Hanafiy mazhab bo'yicha. Başka meselede 11. Ondan keyin biz bunu ikki qatorga bo'ldik. Biz shunga ishorat qilmoqchiki, umumiy jihatdan mana ahli sunniy nuqtasidan muttafaqun alay dalil, muxtalifun fih dalil deb cho'ng jihatni ikkiga ayiramiz. Qur'on, sunna, al-qiyas, al-ijma' deganlar muttafaqun alayning qatoriga kiradi. Al-ihsan, al-maslaha mursala, al-urf, al-istihsan, shar'u man qablana, mazhabus sahabi deganlar muxtalifun fih kiradi. Agar buni texmi inchikilsak, buning ichidagi birdan bir dalil Qur'on. Undan qolsa hadis. Qur'on bilan hadis ahli sunnining sirtiga chiqib, butun islom mazhablarining hammasini qishib olsa, muttafaqun alay dalil. Unda haqiqiy nuqtadan ahli sunniy bilan qaytilmagan vaqtida muttafaqun alay dalil aran ikki, o'zi Qur'on va nemo hadis sunnat. Qolganlarining hammasi muxtalifun fi dalil. Anda biz kilayla kitobning cho'ng jihatini to'rtga bo'lgan. Birinchisi al-adilla ash-shar'iyya o'qanda. Al-adilla ash-shar'iyya nechog'da 10 ga bo'lindi. Biz mush kitobda inshaalloh o'nning hammini so'zlab maqamiz. Qur'on, hadis, yani as-sunna, al-qiyas, al-ijma', al-istihsan, al-maslaha mursala, al-urf, al-istishab, shar'u man qablana, mazhabus sahabi. Cho'qim o'quvchilar mush kitobga kirishdan ilgari mushlarni cho'qim yodlab o'tishi kerak. Mana cho'ng ramkisi. Ondan keyin kelsak al-ahkam ash-shar'iyya kelayli. Al-ahkam ash-shar'iyya kelsak, al-ahkam ash-shar'iyya cho'ng jihatdan 4 mazmun so'zlanadi. Birisi hakim, bu aqida bobi munosabatli kitobda buningga ko'p o'rin berilmagan. Ondan keyin hukm, mahkumun fi, mahkumun alay. Bu 4 mazmun so'zlanadi. Hukm, mahkumun fi, mahkumun alay. Bu biz mahkumun fi bilan mahkumun alayning gapini keyin qo'yib turaylik, ammo hukm cho'ng jihatdan hukm taklifiy va hukm vod'iy deb nechaga bo'lindi, ikkiga bo'lindi. Ma'ni hozir esingizda tutib olinglar. Hukm taklifiy deganimiz vojib, al-ijab, bunun ta'siri vojib. Nad, ya'ni al-mandub, at-tahrim, ya'ni al-muharram, karaha, ya'ni al-makruh, ibaha, ya'ni al-mubah. Kichik havla yozilib qoldi, al-mubah cho'ng havlani, al-mubah deb 5 turga bo'linadi. Hanafiy mazhabida fard va makruh tanzihi, yani makruh tahrimi deb, yani ikkisi avida jamiyatdagi bor edi. Hukmul vod'i deganimiz sabab, shart, mani, ruxsa azima, sihha butlan deb, yani 5 turga. Unda kelayli hukm cho'ng jihatni ikkiga bo'linadi. Birisi hukm taklifiy, birisi nima? Hukmul vod'i. Bu yerni katta. Ondan keyin biz kitobning 3-cho'ng qismini, al-qavoid, al-usuliyya, al-lug'aviyya degan to'q. Yani tilga munosabatlik usul qoidalardir. Masalan,
naslinki, ya'ni mana shu nas degan gap jumlada tushunsangiz bo'ladi. Hozir bu yerda nas desa Qur'on bilan hadis qilmangdi va Qur'on bilan hadisninki dalolatning yo'llari deganimiz, ya'ni jumla, Qur'on hadisda kelgan jumlalarninki ifodasi, qanday ma'no chiqadi. Ondan keyin jumlaningki mafhum muvofiqisi, mantuqisi, mafhum bilan ikkiga aylanib, mafhum muvofiq, mafhum muxolifa. Buninki mafhum muxolifa bir tema. Ondan keyin jumladan chiqadigan ro'shan ifoda va g'ayri ro'shan ifoda, mushtarak va mushtarakning ifodalari, amning ifodasi, xos va xosning nimasi, dalolat qatorliq mazmunlar mayada so'zlanadi. Ondan keyin to'rtinchi turga kelsak, al-qawaid al-usuliyya at-tashri'iyyada cho'ng jihatdan 5 dona mazmun bor. Birisi shariatning umumiy maqsadi, ikkinchisi Allohning haqqi va bandaning haqqi, uchinchisi ijtihod qilib bo'ladigan o'rinlar haqida so'zlaymiz. To'rtinchisi hukmni mansub qilish masalasi, beshinchisi dalillar o'zaro taarruz va tarjih kelib qolgan vaqtda qilishga tegishlik, tutishga tegishlik yo'l. Shunda bo'lganda boshdan kelaydi. Biz kitobni cho'ng jihatdan 4 ga bo'ldik. Al-adilla ash-shar'iyya, al-ahkam ash-shar'iyya, al-qawaid al-usuliyya al-lughawiyya, al-qawaid al-usuliyya at-tashri'iyya. To'rt oldu shundami? Andikin al-adilla ash-shar'iyya jami 10. Biz bayon qilgandek al-Qur'on, ya'ni al-kitab, as-sunnah, al-qiyas, al-ijma', al-istihsan, al-istishaf, al-'urf, al-maslaha mursala, shar'u man qablana, madhhab as-sahabi. Jami 10 turlik bo'ladi. Hukm ikkiga bo'linib cho'ng jihatdan al-ahkam ash-shar'iyya ikkinchi cho'ng mazmunga kelsak, hukm cho'ng jihatdan ikkiga bo'linadi. Hukm at-taklifi, hukm nimo wad'i. Hukm at-taklifi deganimiz vojib, mandub, muharram, makruh, mubah. Jami'atchi 5. Hukm al-wad'i deganimiz sabab, shart, mani, ruxsa azima, sihha butlan 5 mazmun bor. Ondan keyin qawaid al-lughawiyya at-tashri'iyya kelsak, qawaid al-lughawiyya at-tashri'iyyada nasning ifoda yo'llari. Masalan, qancha xil mazmun chiqadi bir tekstdan, masalan, Qur'onni Karim yoki hadisdan kelgan nasdan qancha mazmun chiqadi. Bu ahvollar. Ondan keyin dalolat oshkora, vodih yoki g'ayri vodih ahvollari, ba'zida oshkor ro'shan chiqadigan ahvollar bor, ba'zida ro'shan chiqmaydi. Undan keyin mafhum masalasi, mantuq mafhum, undan keyin mafhum nimo muxolifa, amning dalolat ahvollari, xosning dalolat ahvollari, mushtarakning dalolat ahvollari, ma'u qawaid al-usuliyya al-lughawiyya deb so'zlanadi. Undan keyin to'rtinchisi qawaid al-usuliyya at-tashri'iyyada, qawaid al-usuliyya at-tashri'iyyada shari'ninki, ya'ni shariatninki umumiy maqsadi haqqulloh va haqqul mukallaf. Undan keyin ijtihod nada dursuludi, nada dursulmaydi. Ahkamlarning mansub qilish ahvoli va dalillar o'zaro zid kelib qoladigan va buni tarjih qilgan ahvollar bo'lib, hisobda kitobimiz cho'ng jihatdan 4 ga bo'linadi va 4 ning ichidan har birisidan biz bayatni degandek tarmoq guruhlarga bo'linadi. Izingli bo'lsin. Biz hozir degan kitobning umumiy ramkasini har kuni darsning oldida bir qitim takrorlaymiz inshaalloh. Yani kitobni cho'ng jihatdan 4 ga bo'lamiz. 4 ning ichiga kirib asos cho'ng ramkalarini birdan bo'lib mangamiz. Mushu bo'yicha kitob oxiriga chiqib bo'lguncha kitob o'quvchilarimizning kallasida haykali, kitobning haykali, umumiy ramkasi, umumiy sxema inshaalloh sinib ketadigan holatda davomlashtirishga tirishamiz. Bugungi darsimiz mushno bilan to'xtasin. Ya'ni biz bugungi darsimizda usulul fiqhning paydo bo'lish, kelib chiqish ahvoli, taraqqiyot ahvoli va ezilish ahvoli, undan keyin kitobimizning bilinish ahvolini so'zildik. Bugungi darsimizning nisbatan bir kirish so'z, muqaddima hisobda bo'ladi. Inshaalloh darsni kelar soatdan tortib kitobning o'zini boshlaymiz. Va axiru da'vana anal hamdulillahi robbil alamin.